Fazlingni olib, fazli karaming, fazli marhamatingni olib qaytargin, Alloh. Bu kitob Ular emas. Abdullatif Turdaliyev domlani kitoblari, ayting, Zavqiy xayriya fondidan chiqardik buni, ayting. Nimamiz Yaypandayu. Zavqi xayriya fondida chiqaribdi buni. Kitobni. Yangi chiqardik yaqinda. Taqdimotini endi o'tkazamiz. Bir oyog'im Yaypandayu, ha. Sog' bo'ling, Alloh shifo bersin. Yaxshi bo'lib qoling, hoji buva. Sevgi chechagi birlan bog'lanadi ikki dil. Davradagi yulduzlar, ikki yuzi qirmizlar, Vusal onin olqishlab, o'ynang yigitlar, qizlar. O'ynang yigitlar, qizlar. Yigit qizlar baxtidan zavqlanib sayrar torlar, sevgining bayramida torlar kuylashga chorlar. Shunday yaxshi zamonda o'ynamasdan bo'larmi? O'ynang navbatma navbat, yurakda o'ti borlar. Davradagi yulduzlar, ikki yuzi qirmizlar, Vusal onin olqishlab, o'ynang yigitlar, qizlar. Yana kuplet bor, quvvatim yetmayapti. Ya, bo'ladi, bo'ladi. Bunaqa qo'shiqda: Otajon, sizdan ulug' olamda kim bordir menga? Qayg'u tortsam, ruhingiz har dam madadkordir menga. Uni ham Ortiq Otajonov aytgan. Bilib qo'ygin, jonginamda aytgan. Bilib qo'ygin, jonginam, vaslingni deb alifdek qaddi dolu duto men hargiz, hargiz bo'lmayin jamolingdan judo men. Vujudingni o'rtatgan pinhon mungli nido men. Senga bulbul navosi yetsa, o'sha navo men. Bilib qo'ygin, jonginam, senga joni fido men. Seni xirom aylatgan kuylardagi sado men. Feruza Solihova yig'lab o'ynardida bunaqa endi Zavqi domlani haqqiga alohida Qur'on o'qiymiz men, chunki Gulbahor yozdirganda. Albatta, bu chunki ustoz, meni hozir ustoz ruhlari yo'qlab keldi. Bular Olloh yuborgan mehribon, Ollohni mehribonchiligi. Shunday oyat o'qiymiz albatta, ulug'lar eslaganda Qur'on oyati albatta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. Tilovati Qur'on shundur rahmat. Allohim tilovati Qur'onimizni iloh bergan. Sog'lik payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Sallallohu alayhi vasallam. U zotning ahli baytlari va sahobiy ikromlarning yoqlariga, Shahriyor Bosaponi yoqlariga, o'tgan pir ustozlarimiz, o'tgan valilarimiz, xususan Allohim o'tgan pir ustozlarimizni va xususan Zavqiy domla bobomizni "Jahonda kamsuxan kim bo'ldi, asrori nihon bo'ldi" deb otajonim uni qo'shiqlar qilib aytgan. Singib singib ketgan yuragimga u zotning pandu nasihatlari, shu asosda yashayapmiz. Allohim shukrona sifatida u odamni ruhi poklarini shod qilgin, duolarimizni ijobat qilgin Amin. va yaqinlarini, farzandlarida unga kim agar payrav bo'lgan bo'lsa, jon kuydirib shu insonni xizmatini qilgan bo'lsa, mukofotini belgilagin va u zotni hurmatidan qilingan xayrotlarni dargohingda qabul etib. Xayrli javoblar qilishingizni so'raymiz. Amin. يا شفان شغلنا نورا أرسلهم له احفظي من الآفة والآفات. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. Zavqi buva, Allohim ruhi pokiga yetkazgan meni qalbimdagi, Allohim, minnatdorchiliklarimda u zotni qabrini pur nur qilgin, Allohim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم.